Samarqandda bu kamga prank. Let's go. Bo'la qoling. Abuka? Qornim og'riyapti. Mashnaqa bo'ladi, brak, mana mashnaqa bo'ladi. Ayashiro, ayashiro. Ana endi marhamat. Man bilan hazillashib bo'lmaydi, Man bunaqa sostoyanaga solib qo'yadi okeylar. Nafas ololmayapsizmi ishqib? Tiqilib qoldingizmi ishqib? Falon pulli sportivkangiz dabdala bo'ldimi ishqib? Yomon qilar ekan, a? Nima bor buning ichida? Qulog'imga qilgan kleyingiz, mamitlarimni shilganingizga mana mana shu ответ bo'ladi, aka. Hazillashmang. Jizzax borligi esingda. Man dokaza ketaman. Yana bitta ketdimi? Bo'ldi, bo'ldi. Mana shunaqa cho'chitib qo'yaman, ko'rdinglar? Mana shunaqa.